Olyor, man hozir съёмка da. A, bo'la qol tez tez. Botir kelyapti. Kelyaptimi? Ha, hozir keladi. Ana kuni tuftadan emasmi, ish qilib yaxshisini olib keldim. Zo'rini olib keldi. Bugun qayerqa boramiz endi? Bilmadim. Xit qildilaring bor. Shu ishlaring tashlasalaring bo'lardi. Aka, unni chit qilmang. Bitta siz qoluvdingiz yashashni o'rgatadigan. To'g'ri aytyapsan, Botir. Sizni pulingizga gap qilyapmiz, yo'q, aka. Xohlasangiz ketdi. Yur, o'zimiz ketamiz. O'zimiz joy haydaveraymi? Конечно, og'ayni. Hozir bir minut. Allo. O. Voy, вообще esimdan chiqibdi-yu. Bu bo'ldi, bo'ldi, boraman, hozir boraman. Hop, hop. Ha, tinchlikmi? O'rtoq, ana uni yarmini ber. Bugun qizim bilan ko'rishishim kerak edi. Bir borib dam olay, o'rtoq. Sen ham parotchiksan-da. Ya, endi noto'g'ri tushunma. Bo'ldi, gap yo'q, brat. Не забуду. O'zingni ehtiyot qil, o'rtoq. O, kelyapsanmi? Ma, baxga. Ha, chetda ekansan. Hı? Botir qani, urib o'ldiraring уже. Oy. A, boya o'tirdingni, boshingni mana bunaqasiga likillatib. G'alati bola emasmisan? Ha, endi akani oldida g'alati bo'ldi. Bilasanmi, mani kayfdan qolmayman. Hı? Yomon ham akani oldida mullakani yoqib olasan-da. A, yur. За деньги, да, за деньги, да, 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 да. Mana bu o'lib qolibdi-yu. Man qanaqa yetib olaman bunga? Voy, vashshen zo'r ekanda, o'rtoq. Bu yerda o'tirib turlaring, men hozir organizatsiya qilib kelaman. Yomon qiziqtirding lekin, o'rtoq. Bo'ldi. Давай. Alo, ukam. Okey. Anun zo'r ekan bor, o'shanda yana bitta organizatsiya qilib olaylik. Bo'ldi. Pulini kartaga tashlab yubor yoki Ukam, puldan muammo yo'q. Olib kelib bersang bo'ldi, hozir tashlab yuboraman. bo'ldi, yasqiramiz. Jasir, Ov. nima bo'ldi? O'rtoq, ani o'lib qolibdi-yu. Havosalarim kelib ketyapti mani bor. Hozir jigar hal qilaman. Hozir hal qilaman. O'shnami? Ha, sen ishon bo'l. Без настрой ketmayman ish qilib. Ya, cho'tki bo'ladi. Yur, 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 yur. За деньги, да, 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 за деньги, да, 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 за деньги, да, Да, я так богата, и я это не скрываю. Все мои подруги за собой не замечают. Они видят мои шмотки и тупо повторяют. Пусть не забывают, кто тут королева. Я раскидываю бабки направо и налево. Voy, nima faqat o'zlaring kayf qilsanlar, menga yo'qmi? Jan sanga o'zi yetadi. Gapirgan menga. O'rtoq, bu ko'p ko'p lekin sharmanda qilasan hozir. Yur, ketdi. Yur. Ey. Tur, menga qara. Jasir. Tur. Ahvolingni qara. Nima yotish bu? Nimaga keldingiz? O'sha paytda gapirsam aqllilik qildilaring. Botiring qamalib ketdi. Jaming peridozadan o'lib ketdi. Farhoting banisada yotibdi, kasal ushlab. U ham yaqinda o'lsa kerak. O'zingni qara, bor bisotingdan ayrilib, bichga o'xshab yotishingni Menga hayot qiziq emas. menga qiziq. Tur, tapchikangnikiga ketdik. Qayerqa boramiz? Ish bor, tur. So'zlamas, ezgulikni ko'zlamas, yurt sha'nini o'ylamas, nafsiga qul kimsalar.